Avvalam bora assalomu alaykum ustozlar. Mana bugun qo'lga do'mbirani olib, harnomiga solib. Mana Qoraqalpog'iston shahriga bag'ishlarni to'yi bo'layapti. Payzi olib jotibdi. Men ham borayin qo'lga do'mbirani olayin, ustozlardan o'rgangan termalar dostonlardan qilib beraman deb. Eldor bag'ishni bir maydon bo'lmasin degan terma qilib turgan joy ekanda. Tanlamalgan yo'lingni Abiron ayra davralarda tilingni Ay gunoh ishga sira urma qo'lingni Ay ushlamagin to'g'ri kelgan gulni Ishlaganing aytgan bo'lib qolmasin ay Ay tuzatdim yo'na avval qilgan xatoingni Belinga baylangin ay sening bo'lgan putangda Ay izzat qilgin yilda yoshu kattani Ay hurmat qilgin ulustirgan otangni yurganingiz mehmon bo'lib qolmasin ay Ko'p kechiran qillar bo'lsang gunongni Ay og'rib qolsang silar gulday tinangni Man qadrlagin oqsit bergan inangni yurganimiz mehmon bo'lib qolmasin ay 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 ko'paygiday bo'lsa qarab pulingni Xonadonda saqlamagin qulingda Ashunga o'rgat o'yna bosgan ulingda Ham bir kun kelib boshga tayoq bo'lmasin Qalpamish dostonidan parcha. Alqisalpomi chambil eldan qotgandan keyin do'st dushmanni bilayin, davr-davron qilayin deb eliga kelib. Dushmanlarni qirib, dushmanlarni dodini berib. Shunda el xalqini ichiga qorasa qorajon do'sti ko'rinmaydi. Balandpastdan do'st dushmandan qorajon do'stimni so'rayin, davr-davron qilayin, birga o'ynab kulib edim. Bir mayizni bo'lib jeb edim deb el xalqidan qorajon do'stini so'rab turgan jeriganda
Hayır.